jungle. Antonyona ming bitta duodan afsal har so'zi devona qilurman dartman daryoni bir tomchi yoshiga yoshlansa ko'sa. Assalomu alaykum azizlarimiz, assalomu alaykum bizni kuzatib turgan aziz obunachilar. Demak, bugun juma ayyomlari muborak bo'lsin. Hozirgina jomilarimizda, masjidlarimizda azon dovushi eshitilib, barcha duolar ijobati uchun yaratgan Allohimga shukrlar aytib otalarimiz duoga qo'l ochdilar. Demak, ota-yu onacholarimiz umrlari uzun, yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lsin. Hozir tabrik dasturimiz esa azizlar Kattaqo'rg'on tumani aynan Go'zal ko'chasi 105-xonadonda istiqomat qiluvchi 50 yildan ortiq 40-chi umumta'lim maktabida dars berib, nafaqat o'z farzandlari, butun yurtni, elni farzandlarini ham o'z farzandidek ko'rgan muqaddas onajonimiz bo'ladilar. Siz esa kuzatishda davom eting. Biz ularning farzandlari nomidan muborakbod etamiz. Bugun quvonchlarga quvonch ilinib siz bilan birgalikda yaxshi kunlarda ham nafas. Bo'ling demak. Shuning so'z ko'pirul ko'pir pushkanom lekin salom so'zi baridan bo'lay. Assalomu alaykum yuzlarim nurli qalbi imonli muhtaram aziz mojonlar. Bugun barcha narizlarizda qaynoq mehrimiz ila izlab kelganimiz. Qalbimizdagi barcha ilm niyatlarni kutganimiz. Kutgani bor kutmaganimiz muqaddas imom onajonimizni davramizni badiiy markazga taklif qilamiz. Ularni bugun yo'qlab kelganmiz. Gulduros Qarsagelini qarsatib davramizga taklif qilamiz. Thank you.
Safar. Endi o'qadasan onajo. Omlisi son bo'lsa. Onalarga oyog'ini ostinda dir deyshedir avzeychanda chinob bog'lar. Ramza bog'ini bu sog'in istar esang, bo'l onajonlarning oyog'i tuproqda. Deyotgan Allohim, sizni cheksiz baxt bilan siylasin. Sog'likni taxti dunyoni baxtsizga hamroh bo'lsin. Demak, aziz onajon, keling o'tirib olaylik. Yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Xush kalom bilan. Shu o'yin foizi ko'rki jannati farishta duogo'y onajoni muqaddas onajon muska. Onajon bugun kutilmagan mehmonlarni kutganmidingiz? Qaysilarga qarshilar qo'yinglar. Onajoningiz uzun bo'lsa, demak, mana umuman kutmagandingiz. Endi shu mana kim iltimos qildi xonadoningizni aziz mehmoni bo'lishga? Ya'ni tashrifimiz kim tomonidan? Hamma. Hamma papamdan. Uzoqda ketgani ham bor, bittasi, uchtasi shu yerda xudoga shukr. Ularning oilalari bor, ayniqsa kuyovlarim, kelinlarim, qizlarim, hammasi uchalasi. Endi uchalasi dedingiz? Lekin bugun biz buradan juda ham ko'p uni hozir sizga aytib beramiz. 8ta farzandingiz bor ekan, to'g'rimi shunga? Umrjoningiz uzun bo'lsin. 4ta o'g'il, 4ta qizingiz nomidan tabriklab kelganmiz. Demak, ko'rib turganingizdek, eng chiroyli guldastalarni adashmasam, sizni eng yaqinlaringizdan yaqinlaringiz tabriklab turibdilar. Demak, kutib olamiz. Sovg'a salomlar, jonimiz hatto fido. Aslida jannat onalarning poyiga bo'lsa. Yomonlikni tilaydimi o'z bolasiga? Onalarni ranjitgan kim bo'lar axir? Siz dunyo turguncha turing. Doimo esosda, ardoqda bo'ling. Hali kela turib, mana shu 8ta farzandingiz bilan suhbatlashganimizda ular bilasizmi, 8ta nima ta'riflarni berdilar. Onajon dunyodagi eng yaxshi onalar. Ular bir qo'li bilan dunyoni, bir qo'li bilan beshikni tebratgan son. Shukriklarim balkim sochini bir vaqt oqartirdi. Halol mehnat qo'llarini qavartirdi Tangrim onamni. Onamni mehridan yaratdi. Onajonim borki, baxtiyor har bir onam. Onam borki, yo'qdir dilimda armonim. Onam biz uchun yerdagi farishtadir. Jannat malikasidir. Gulu rayhonimiz onam uchun neki so'zlar, neki ta'riflar bo'lsa, barisi kamdir. Chunki dunyoni dunyo qilgan ayol emasman. Alisherni shoir qilgan ayol emasman. Ming dardni ichiga yutib, o'zini unutib, doimo har dam har nafas farzandini o'ylagan ayol emasman. Onajonimni juda yaxshi ko'ramiz. Chunki onam 50 yildan ortiq maktabda faoliyat ko'rsatdilar. 40-chi umumta'lim maktabida dars berib, ziyo, ilm, tafakkurdan farzandlarni tarbiyalar ekanlar. Har bir tarbiyalagan farzandlari xuddi ekkan meva hosildor kabi hosilini bergan. Chunki onam biz farzandlarni, nafaqat biz farzandlarni, 50 farzandini ham o'z farzandidek ko'rdilar. Mehnatdan baxt topgan kim desa, shak shubhasiz onajonimni ko'rsataman. Chunki ona dunyodagi eng mo'tabar, mushtabar, eng yaxshi onalar. Shodliklarim sig'may ketar ichimga. Bolam deya kirib kelsa xonamga, farishtalar o'xshar deyman. Aslida farishtalar o'xshar meni onamga. Men yonodan o'tib tushar. Sehri bor. Dunyolarga yetib ortarim mehri bor. Allasida o'zgacha bir sehri bor. Farishtalar o'xshar meni onamga. Kerak emas tillo yo'zlar onamga. Kerak emas
kanatı para onamge. Şu sabahtan farıştasız diyalmayman. Farıştalar okşar, neni onamge. Bunu bulmayı albatta dillerini oğultup koygen çayımız kampuldu. İki oğul, iki kızını terbiyeleyman diye hayal. Ve manşunday dünyalı taşvişler ilkelerini egip kap koydu. Bugün kadramız balan, kadramız bud. Sababı ona canımız çıkken zahmetlerim var. Altımızdan dua kılıp durguçumuz var. Son yine vazige kadar bolan diye sevguçumuz var. Bizde min bitti kemçiligimiz bilen, min bitti hatolarımız bilen seva oladigen. Ve ne bana haklasek? Kuzudan, kuzumuzdan bilip muhayyam kılıp, en sarısını bizge ilingen. Ham ota bo'lgan, ham ona bo'lgan jasoratda, sabrda teng yo'q ona chorimiz bor. Albatta, Abduqodir otamizni ham ruhlari davramizda kezib turibdi. Eslamay, xotirlamay ilojimiz yo'q. Azizlar, otalarni o'lmaydi deyishadi. O'lganda ham farzandga arvohga madad, madad beradi deyishadi. Bugun xuddi shunday yotgan joylari jannatlardan bo'lsin. Allohim borgan uylarni nurlarga to'ldirsin, beshiklardan joylarni qilib bersin. Qolgan umrlarni esa aziz onajonimizga bersin. Onajon, umrichoningiz uzun bo'lsin. Sizga bo'lgan sog'likni, taxti, dunyoni, baxtini tilaymiz. Qo'linglar bo'sh bo'lsa, bitta qarsaklarni qarsak qo'yasiz. Hozir mana shu davramizni aziz mehmoni bo'lganlar, aynan musofir elchisi bo'lib tashrif buyurganlar. Demak, azizlar, ikki og'iz chiroyli dil istaklarini musofirdagi farzandlarining nomidan bildirishlariga ruxsat beramiz. Qarsaklarni qarsak qo'yasizlar, marhamat. Avvalambor, assalomu alaykum ayajon. Tavallidlaringiz yomingiz muborak bo'lsin. Qamar akaning farzandlari musofir yurtdan turib Gulnoza, Gulmira, Mavluda, Hasan Husanlar sizni tavallud ayyomingiz bilan qutlaydi. Uzoq umr, baxt saodatli bo'ling. Rahmat. Nima bor? Shirin so'z aytishdan to'lmaylik zinhor bizni bog'lab tursin. Mehr va shirin diydor deya tomirlarda qonim bir tikon kirsa jonim bir, jonim jigarim deb eng chiroyli guldastalarni sizga taqdim etdilar. Endi muhtaram aziz mehmonchilar, siz insonning hayotida unutilmas kunlar judayam ko'pdir. Lekin bugun onajonimiz uchun kutilmagan kun. O'zlarini mehmonlari shaxsiy mehmon bo'lsa, chaqirilmagan, kutilmagan mehmon esa yaratgan tomonidan tashrif buyurar ekan. Demak, mehmon atoyi xudo deya tojiklar ham bejiz aytishmaydi. Aziz onajon, hozir qalbingizdan kechayotgan kechinmalar bor. Sizning bugun mehrli nigohlaringiz aynan ijtimoiy tarmoqlarda tomosha qilib turgan barcha obunachilarimiz ichida yaqinlardan yaqinroqingiz bor. Qolaversa, ana shu to'rt farzand uchun nafaqat to'rt marotaba, ming marotaba o'lib tirilgansiz. Keling, onaning duosi har nega qodir deyishadi. Onajonimiz duolari ularni qo'llasin. Alloh esa panohida asrasin. Yo'llarni chiroq qilib yoritguvchi nur bo'lsin. Agar qarshi bo'lmasanglar, onamizning turli duolarini olamiz va tarix zarvaraqlariga muhrlab qo'yamiz. Marhamat. Avvalo, assalomu alaykum. Kechib kelgan mehmonlar. Men buni hech kutmagandim. Men to'rt farzandim deb o'ylagandim, afsuski kelganlar ularga hissa qo'shgan ekan. Men shuning uchun qamalqimdan, uning farzandlaridan, uzoq safarda yurgan o'g'limdan, nevaram Sardorjondan, Gulnozjon, Mavluddan, Hasan jonlardan Alloh ular qulluq qilsin. Yo'llari davom bo'lsin, ishlariga unum bersin. Zubayjonim, Shahrijonimning, Shirjatjon,
Parfa canlarını kişiye roj bulsun, yılları rağın bulsun, ünlü bulsun, berekalı bulsun. Şaka canımın soğuk yaşlanan gitti, hazatlarına boş bul, hoş bul yürüş nasıl buluz yetsin. Ama ahırlanım hazatlarımdan. Şükürlük hayatlarını doğum ettirgen kızlarımdan fahırlanım. Allah kullarının hemşe yılını rağın bulsun. Mani azatını kiyen, en asası yürekliğe yakın bugün ısırlarmışı davranlar. Otur takılanım oturtman çünkü ben yüreğimi yakın. Hemen yakın, ikin hemen ayetim bunu sığdır olmayman çünkü. Kime gelip geçirsin hoşunlar, hamseyeler. Ben boşum iyi bir kutlaki tahtım kılamız. Sınavlarım takılanım, sınavlarım gururlanım. Aynı zakkıda canlarım, ben bir de oturtturttum. Ama sıkı rahat değil ben. Ben azat kutlaki gönüller, kuşunlar, seyorlar, durum canlar, hanım kilin canlarım. Afarın değil ben. Ammalar hiç çok olduğunuz. Ne şükürlerine doyum artık. Oturuş hemen eski nasaktır. Herdeki boruyla bana herdeki boru. Olu boru çıka. Sinirciğim. Tülü yusam bir şişine seyrektirsin. Doyum doyum adamlar ya şükürler düşüne boru ama fırsat kalırsın. Düşüne ya şükürle geçtirip gideydik. Fahlar kudurup, kurumlarını kudurup, dışarıda kudurup. Hoca onu çıraylık okudu, bulgerlere Allah rahmetliğe olsun da kogaların umurumuz olsun. Ben yedirken bu kadar niyetlerini gideceğim. Fakat sen yakışıklar geçirip buraya çok ama buluyla bir dörtçülerine, yakışıklarına o parlatayla gideceğim. Çok buluyla o zaman yakışıklı kırlarım olsun. Aziz anlaşanımız, duaları izleyicabat olsun. Yaşı niyetleri izleyse uzingizliğe kamrak olsun. Hazır ise farzandlar tomonidan siz uchun atalgan sovg'amiz bor. Bu sovg'amiz hamma sovg'aga o'xshamaydigan, kutilmaganda sizga qalbimizni ezgulikka chorlaguvchi, iymonni mustahkamlovchi biz musulmonlarga Alloh taolaning yuborgan yer yuzidagi bandalarga buyuk inoyatlardan biri muqaddas Qur'oni Karim kitobini to'ldiras kasagilar bilan tortib qo'ying. Gohada ham alam ham chetlab o'tmadi. Ammo tanda joni bor ekan, nafaqa yoshiga bo'lishiga qaramay ham hamon ishga shoshdilar. Sababiki bolalarim birovdan kam bo'lmasin. Hech qachon mag'rur boshi ham bo'lmasin. Nimani xohlasa, ko'zidan bilib muhayyo qilay, chunki bolalarimga Allohim porloq kelajakni bersin deya. Bugun esa ko'rganingizdek azizlarim mehr va muhabbat bilan farzandlarining qalbini to'ldirganlar. Tantana, mehr va muhabbatlari tantana qilgan kunni guvohi bo'lib turibmiz. Demak, onajon hayoti shirin bo'lsin. Bir itena beringiz. Evara, chevara, begona shu tomdan etarvoralarni ham ko'rib, Allohim sizga sog'likni taxti bilan, dunyoni baxti bilan saylasin. Inshaalloh, qadamingiz Baytullohga ketsin. Payg'ambarimiz ravzalari, Allohni baytini ziyoratlar qilib, zamzam suvlarini hovuchingizda ichingu. Yanaga tashrifimiz albatta, hojxona, to'ylar muborak bo'lsin, deyishga buyursin. Demak, hayot shirinliklari, siz uchun tayyorlagan maxsus shirinligimizni to'rtta qaylamiz. Qarsanglarni qarsatib qo'yasizlar. Oh,
qoq qo'yasizlar. Demak, ezilarim baxt va davlat boshimdagi toj. Keyin alamga yangrar dil xiroch, farishtadek og'ib 40 quloch. Davralarda o'ynasin xonam. Olijon, endi bir yerda davramizga pas kirgizasiz. Bugun barcha g'uborlar to'kiladigan kun. Qani siz uchun eng chiroyli taronalarimiz armoqon bo'lsin. Umringiz uzoq bo'lsin. Bugun qush qurona kuningiz muborak bo'lsin. Barchalarga davramizga taklif qilamiz. Qani onajon. Bugün nimaiki qilsalar, nimaiki gapirsalar, sizning ta'rifingiz uchun har birimiz lolos. Chunki ayollarning xonalarini mukammal ta'riflab bo'lmaydi. Qirq bitta jonni 40 mingga bo'lib, tunlarni tonglarga bo'lib,
farzandlari baxti kamolati uchun har nega tayyor bo'lgan sizni jannat qo'shtilarini umrlarini Allohim o'zi qilsin. O'zi panohida asrasin. Qalbingizga tushgan barcha orzu niyatlaringiz ijobat bo'lib, inshaalloh yuqorida aytganimizdek, suyansangiz bugun bo'ylari bo'yingizdan baland bo'lib tavob o'tirgan qo'shqanot o'g'illaringiz va ikkala farishta esa qizingiz. Kelinu kiyovlaringiz hammalari bir bo'lsinlar inshaalloh. Yangi yilga tashrifimiz aynan hoji oshlar va hoji to'ylarga buyursin deya niyat bildiramiz. Onajon bugun sizlar farzandlar nomidan tabriklab qalbingizga oz bo'lsa ham quvonch ilina bilgan bo'lsangiz bilingki biz maqsadimizga to'liq erishdik. Sizga bugun xursand qilish uchun qo'llari, kuchlari va tillardan kelganini ayamagan farzandlaringizni Allohim o'zi ajr mukofotini berib siylasin. Qaytar dunyosi bilan siylasin. Shu kunlarni ko'rganingizda faqat quvonchdan yonoqlaringiz yonib, shodlikda shodlanib, bularni ardorlarda ardorlanib keling. Demak, bugun sizga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz aziz onajon shu edi. Ilohim, qutuv barokat xonadoningizda ayirmasin. Ilohim, azizlarim har biringlar bilan yaxshi kunlarda, yaxshiliklarda vidolishni Allohim barchamizga nasib qilsin. Xayrlashmaymiz. Keyingi videoga qadar deymiz. Aman bo'linglar. Barchangizni Alloh taolosi. Ajoyib mushkul.